bitcoinning narxi so'nggi bir sutka davomida 11 foizdan ortiqroq o'sishga erishdi uning market kapitali esa 770 milliard dollarga yetdi hozirgi paytda uning narxi 40600 dollar atrofida ko'pchiligimiz kriptovalyutalarni o'rganishda fundamental tahlil qilishda uning market kapitaliga e'tibor bermaymiz balki uning narxiga qarab narxi arzon kriptovalyutalarning ortidan yuguramiz lekin aslida kriptovalyutalarning narxining o'sishida siz o'sha kriptovalyutalardan ko'proq foyda olishingizda uning narxi emas balki uning market kapitali ko'proq rol o'ynaydi demak market kapital nima o'zi u qanday hisoblanadi keling shuni hozir o'rganamiz demak biror bir kriptovalyutaning market kapitali qanday hisoblanishini bilmoqchi bo'lsangiz birinchi navbatda o'sha valyutaning narxini misol uchun mana ko'rishingiz mumkin qirq ming olti yuz dollar ko'paytirasiz jami muomaladagi insonlarning qo'lidagi kripovalyutalarning miqdoriga mana circulating supply jami ayni paytda o'n sakkiz million to'qqiz yuz uh, qirq sakkiz ming atrofida jami bitcoin muomalada ayni paytda keling googleda kalkulyatorda shuni hozir hisoblaymiz mana ko'rishingiz mumkin 768 yuz milliard dollar atrofida bugungi kunda Bitcoin market kapitalizatsiyasiga ega shunday gə. qilib boshqa har qanday kriptovalyutaning market kapitalizatsiyasini aniqlashingiz mumkin